بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مسند عبد الله بن عباس رضي الله عنه أن تزلك بشنش حديث. قال أبو داود رحمه الله حدثنا حجاج بن أبي يعقوب أخبرنا موسى بن داود أخبرنا محمد بن مسلم عن عمرو بن دينار عن أبي الشعثاء عن ابن عباس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كل قسم قسم في الجاهلية فهو على ما قسم. هر قندي جاهليتت تقسم لنجن تقسم لا تقسم لنجن لكي تقلال يعني إسلامي كيجن لنكيجن باشقتا تقسم لنميد مثلا ميراث تقسم لنجن جاهليتت بولد وشه تقسم تقلال إنه وشه عائلة مسلمة مبقسة باشقتا تقسم لنميد وشه لكي تقلال. وكل قسم أدركه الإسلام فإنه على قسم الإسلام. هر قندي تقسم لكي إسلام يتسى أنا هو إسلام تقسيم كي كورا بولاد يعني يعني لارين يعني تقسيم لانشتكي طور كي بقصة بر نرسانة ومسلمان بوسى وعلم لار يعني إسلام تقزاق كي كندي خلق تقسيم لار حقا دي مسألة جيدن تقسيم لار حقا هماسة ميراس بولاد ما ير تقسيم ما نمانا كي بلشينا قد نرسر جاهلية تقوى قانا إسلام انو وزيار ترميد كي agarchi ba'ziga ko'proq ba'ziga kamroq o'tib ketgan bo'lsa ham, chunki jahiliyatdagini o'zgartirish kerak bo'lsa u jahiliyat tugamaydi, ketaveradi u. Masalan Ibrohim alayhissalom zamonigacha o'zgartirib chiqish kerak bo'lib qoladi keyin uni. Bittasini o'zgartirib bittasini qoldirib qo'ymaydi-ku. Shuning uchun shu joyda to'xtaydi ya'ni. Jahiliyat taqsimlari shu joygacha keladi. Ular vazinlardan misol uchun deshlar bo'lib-ku. Ha. Mana shularni. Ular Alloh alam ehtimol kerak ular ham. Hozir bu yerda taqsim masalan, odamlarga taqsimlangan narsalar, taqsimlangan bo'lsa. Aslida islomda u vazinlar o'zgarmaganlik. Ha, masalan, o'sha arablardagi o'sha so', o'sha so' bo'lib qolgan. O'sha dinor, o'sha dinor bo'lib qolgan. Shu dirham, o'sha dirham bo'lib qolgan ya'ni. 656 حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا عمرو بن عون أنبأنا هشيم عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن امرأة ركبت البحر فنذرت إن نجاها الله أن تصوم شهرا فنجاها الله فلم تصوم حتى ماتت فجاءت ابنتها أو أختها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرها أن تصوم عنها. برأيان دينيز جمنت كيما جاء نذر قبته agar Alloh shu najot bersa shu bir oy ro'za tutaman kemadan najot bersa. Endi kemaga minganda qo'rqib ketadi odam. Ya'ni oldin kemalar bir to'rtta yog'och bo'lganda bu. Bir to'lqinlansa odam qo'rqib ketadi-da. Shuning uchun nazr qildi. Shu Alloh najot bersa bir oy ro'za tutaman dedi. Alloh unga najot bergandan keyin tutmasdan o'lib qolibdi haliga ayol. Keyin uning qizi yoki singlisi kelib Rasululloh taolaga aytdi. Shu hodisani zikr qilganda Rasululloh u opasidan yoki o'sha onasidan ro'za tutishga buyurdilar. Ya'ni fadaynulloh ahaq an yuqza deganlar. Allohning qarzi to'lanishligiga haqlidir. Vali odam demak o'lgan odam nomidan ro'za tutsa bo'ladi. Sharti mana shu yuqoridagidek u musulmon bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan o'sha o'zi uning niyatida bo'ladi. Lekin bir ofat sabab tuta olmay qoladi. Kasal bo'lgan, boshqa bo'lgan tuta olmay qoladi. Bu o'zi kofirning nomidan tutilmaydi masalan, o'tmaydi ham yoki hech bir niyati bo'lmagan odamning nomidan tutilmaydi. O'ziga o'zi dangasalik qilib yurgan odam bo'lsa masalan. Bu ro'zaga endi yana qo'shimcha haj ham o'tdi-yu haj deyim ya'ni. Hop, labbaykan shubruma deb haj qilayotgandi bittasi. Men shubruma dedilar, axiy dedi. Ya'ni lekin uning ham sharti nima? O'zidan tutgan bo'lishligi ya'ni. 657 hadis. Qala Abu Davud rahimahulloh haddasana Ibn al-Musanna haddasana Abu Amir akhbarana Hisham an Qatadata an Ikrimata an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallohu alayhi wasallam naha an labanil jallala. Rasululloh jallolaning sutidan qaytardilar. Jallola haligi axlat titaydigan hayvon. Masalan, mollar, qo'ylarda ham bo'ladi unaqasi. Axlat titaydigan. O'shanaqani sutidan qaytardilar. Bu ya'ni chunki o'sha axlatdan oziqlangan sut bo'ladi bu. Endi axlat deganda bir odamni tezlatadi-da. Shu, ha, aynan najosat ya'ni. Axlat deganda masalan bir polizi keyin axlat emas, haqiqiy najosat ya'ni. Najosat titaydigan hayvonning jallola deyiladi. Tuyalar ham shunaqa bo'lgan masalan. Tovuq ham o'shani tuxumini masalan agar jallola bo'lsa yeyilmaganligi yaxshi bo'ladi ya'ni. Chunki o'shandan oziqa bo'lib keladi-da bu. Endi go'shichi deyilinsa, bu go'sh unda o'zgarib ketadigan narsa-da, mutlaqo o'zgarib, uni badaniga singib boshqa narsaga aylanib ketadi. Bunda bo'lsa to'g'ridan to'g'ri shundan keladi-da u ya'ni. Sut masalan bildiradi-yu, bir piyoz bersangiz, suti piyozdagi bilan tushadi.
Bu to'g'ri tushunga kelyapti deganida, tuxum ham shunday ya'ni. To'g'ridan to'g'ri kelayotgan narsa bo'lganligi uchun buni qaytarilyapti. Endi bu go'shi harom degani emas, lekin go'shi halol ya'ni. Shuning uchun hozir faqat sutdan qaytarilyapti. Bular harom darajasiga yetadi. Hozir nahiyni zohirga qarasak harom degani. Hop, nahiyni zohirda. Lekin bu qat'iy kelmaganligi uchun karohiyat deyiladi-da. Bu masalan, ya'ni ta'kidlangan suratda qaytarilmayapti hozir, ya'ni ta'kidlanib qat'iy suratda. 658-chi hadis. Qala al-Imam Abu Abdullah ibn Majah haddathana Muhammad ibn Yahya haddathana Abu Salamata haddath Ahmad ibn Salamata an Sa'id ibn Iyas al-Juwayri an Abi Nadrata an Ibn Abbas anna an-Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala nahnu akhiru al-umami wa awwalu man yuhasab يقال أين الأمة الأمية ونبيها فنحن الآخرون الأولون بيز آخر أمتلار مزدلر يعني أمتلارنا إن آخر جسمز زمان ده خصاب كتاب تبوسة أولارنا إن أول جسمز قيامت ده أي تلاتي كي قان أمي أمت وأولارنا إن پيغمبر ديلر يعني بيز دمك أمتلارنا آخر جسم وأولارنا إن أول جسمز 659 حديث قال الإمام أبو عبد الله الحاكم رحمه الله حدثنا محمد بن صالح بن هاني حدثنا يحيى بن محمد بن يحيى الشهيد رحمه الله حدثنا عبد الرحمن بن مبارك العايشي حدثنا حماد بن زيد عن عاصم عن إكرمة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رجلا أضجع شاة يريد أن يذبحها وهو يحد شفرته مرادم قويني يتخذوا لك سوى ماشي بولده ده بشاغن وتكر لهذا قويني يتخذوا لك بشاغن وتكر لهذا يعني فقال النبي صلى الله عليه وسلم شنو айтдилар اتريد ان تميتها موتات uni bir necha marta o'ldirmoqchimisan deganlar ya'ni bir uni suyasan bir suyishdan oldin pichoqni o'tkirlab uni suyasan ya'ni suygandan battardir u ya'ni uni oldida ko'zini o'ynatib pichoqni o'tkirlashlik ya'ni masalan hozirgi kunda ham shuning uchun mana qassobxonalarda oldiga olib kelib qo'yadi-ku mol osilgan qo'y osilgan un bechalarni qaratib oldiga osib qo'yadi qiymalayotganini ko'rsatib qo'yadi aslida yaxshi narsa emas shu ya'ni bu hayvonga ya'ni ozor bu halla hadatta shafrotaka qabla an tudjaha uni yotqizishdan oldin pichog'ingni o'tkirlab olsang bo'lmasmidi deganlar unga ko'rsatma deganlar haligi aziyat berma deganlar tushunadida shuning uchun ham qochadi-ku qassobni ko'rsa qochadi sizdan biladi 660-chi hadis. Bu o'sha yoqqa Rasulullohning yuqoridagi ida zabahtum fa ahsin zabahata va ida qataltum fa ahsin qiblata va yurih ahadakum zabihatahu va yuhid shafratahu deganlar. O'tkirlab olsin oldin. 606-chi hadis. Qala al-Imam an-Nasai rahimahulloh akhbarana Muhammad ibn Abdul Aziz ibn Ghazwan qala haddathana al-Fadl ibn Musa an Husayn ya'ni ibn Waqid an Ilba ibn Ahmar an Ikrimata an ibn Abbas qala كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر رسول الله بلان سفر دايدي فحضر النحر قربان لك حاضر بقال قربان لك لش وقت فاشتركنا في البعير عن عشرة تو يدا اون كشدان شريك بولدك مال دا يد كشدان شريك بولدك يعني تو يكتر عالي جوشون يعني كبرا كشدك شريك لش يبد يعني اصل مشخور قال تو يبلا مال دا يكلا دا ميتة شريك لسك يعني لكن جو يكي بيرد هذا جزت بير لي يبد اون تا كشدان تو يكا شريك بولش لك 661 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن السماك بن حرب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل عليكم رجل ينظر بعين شيطان أو بعيني شيطان رسول الله قال لك أولاً حاضر بركشك لدي شيطان كوز بلن يوكي اكتا كوز بلن شيطان قريد ددلر بو يعني munofiq inson bo'lgan shuning uchun shunaqangi nisbat beryaptilar rasulullohga shaytonni ko'zi bilan qaraydi deganda ya'ni shu ko'zi o'ynab turadi deganda ya'ni qola fadaxola rajulun azraq bir ko'k odam kirib keldi ya'ni qoramtir odam ko'k odam deyiladida faqola ya muhammad dedi alama sababtani av shatamtani nimaga meni so'kding haqoratlading dedi yoki shunga o'xshagan gapni gapirdi boshqa bir rivoyatda aytganlar rasululloh fayda daxola fala tukallimuh deganlar kirsa gapirmanglar unga deganlar hozir bu rasulullohga qarab nimaga meni so'kding nimaga meni haqoratlading deyapti hop pastda birinchi raqam hop ostiga qarasak ana hada hadisi hasan dediyu pastida hada hadisi hasan dedi keyin vaqada xaroj xarojtuhu fi sahih al-musnad min asbab an-nuzul kitobidan keltirganman deyapti shayx mo'g'ul aytyapti
وبينت هناك يرد بيان قيام من أن الرسول صلى الله عليه وسلم هو القائل للرجل على ما سلبتني حالا نمیگه من سوکتین دیابت گویا که بو آدم ایت کنده گو فاضیه و یقارده عصر او گفت رسول الله اونجا قرط بیت کرده سن مگه من سوکتین حقارت دادی میگرده حاضر کینگ روایت دادیم کلید بو و به هر یستقی مستیاق شنه دیسه کلام طورل ند دیاب حاضر او راوی لرده خطا سده یعنی یا محمد علی مصرف تنیده گویا که او ایت کنده اختوارش کرده عصر ده نمیگه من سوکتین دیب کم ایت یابده رسول الله ایت یابده او یقارده ایت کنده منافق آدم بگن رسول الله تا حقارت لگن رسول الله اونو بلگنده شنو چون حاضر او کیگن ko'z o'ynab turganda rasululloh unga qarab nimaga meni haqorat qilyapsan nimaga meni so'kib yuribsan deganlar yo'q bu tashhif deyiladi tashhif deganligi ya'ni jumlada o'zgartirishlik ya'ni jumlani o'zgartirib qo'ygan roviylar qola va ja'ala yahlif haligi qasam icha boshladi ya'ni men so'kmaganman haqoratlamaganman deb qasam icha boshladida yana قال فنزلت هذه الآية في المجادلة مجادلة سورة ستيك مانا بآية تشتو ويحلفون على الكذب وهم يعلمون بل ترغن خالر ده كذب كي قسم جاد لار دمك حقيقة سوك جاند لار دولار يعني والأخرى يعني باشق آيات لارم شتو ديبت يعني وقال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا حسن بن موسى حدثنا زهير حدثنا سماك حدثني سعيد بن جبير أن ابن عباس حدثه قال كان رسول الله في ذل حجرة من حجري Rasululloh hujralardan bir hujraning soyasida, ya'ni uylarida, bir uyning devorida tagida yotgandilar. Va inda hunatarum minal muslimin. Bir guruh musulmonlar ham bor edi. Qodikada yaqlisu anhumuz zillu. Ulardan soya kichrayib qolgandi. Ya'ni ulardan soya kichrayib qolgandi. Ya'ni haligi soyaga sig'may qolishgandi. Yaqlisu anhumuz zill degan. Qala faqala innahu sayatikum insanun. Hozir bir odam keladi dedilar. ينظر إليكم بعيني شيطان شيطان كوز بلان سدرك قريد فإذا أتاكم فلا تكلموه دلر أجل كيلسة ونجي يحبر ميلر دلر قال فجاء رجل أزرق وركوك أدم كيلد فدعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلمه رسول الله شاقر لده وبلان جاب لسلر قال منا رسول الله تجاب وكيل يبتب رواية دين منا على ما سبب تاني يبتب يعني لما زاد يعني دي بيان لما جمين شاقرت لدين أنت وفلان وفلان فاش خبويد لر يعني بين فرانجا وفرانجا وشلين nimaga meni haqoratladinglar nafarun da'ahum bi asmaihim ismlari bilan ularni chaqirdilar qola fazahaba rajulu fada'ahum haligi odam borib ularni chaqirib keldi fa'alafu billah va atazaru ilayhi allohga qasam ichib uzr aytishdi ya'ni qilmaganmiz deb uzr aytishdi ya'ni qola fa'anzalallohu azza va jalla fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum degan ular qasam ichishadi sizlarga qasam ichgandek va hasabun annahum oyat davomi nima ويحسبون انهم على شيء يعني وزلارنا بر حق استامز لكن بر تغرلي استامز ويلي شعب قال الامام احمد حدثنا ابو احمد ويحيى ابن ابي بكير قال حدثنا اسرائيل عن سماك به وفيه ان النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي قال لرجل من على ما تشتمني انت واصحابك لي الله أولديز ألمش إكينش حديث قال أبو داود رحمه الله حدثنا محمد بن عبيد المحاربي أخبرنا محمد بن فضيل عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس قال بعثني أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم في إبل أعطاها إياه من الصدقاء ابن عباس يتيبتلر أتم من رسول الله كجنات عباس حضر ابن عباس جنات يبت في إبل ديان مع إبل ديان تويلر بلان جنات من صدقة ularni rasulullohga berayotgandi ya'ni haligi zakotlarni yig'ib tuyalar deb rasulullohga yetib berish kerak edida ya'ni o'shani hozir abbos ibn abbos bilan jo'natyapti yani. Bu rasulullohni o'ziga degani emas endi sadaqadan kelgan tuyalar zakotdan kelgan tuyalar rasulullohga kelmaydi baytul molga keladida ya'ni rasulullohni kerakli joyiga taqsimlaydilar حدثنا محمد بن العلاء وعثمان بن أبي شيبة قال أخبرنا محمد بن أبي عبيدة عن أبيه عن الأعمش عن سالم عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس نحوه زاد أبي أي يبدلها له أكشجا المشتر بيرجانا جنات ديابت كان بيرجانا باش خطيئة المشتر بيرجانا جنات كان ديابت يعني ألتزو ألمش أشنش حدث في إبلين أعطى مقال رسول الله سيئة من شو في ابن اعطاها اياه توغري shunaqa desak mana bu ikkinchi jumla bilan to'g'ri kelar ekan ya'ni rasululloh u tuyalarni abbosga bergandilar abbosga bergandilar iyahu zamir abbosga qaytardi demak rasululloh u tuyalarni abbosga bergandilar sadaqadan
Hop, keyin Abbos uni jo'natib yubordi, boshqasi kelmasdi deding degan. Yubadilu halahu degan. Shuni desek to'g'ri kelar ekan. 663-chi hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahulloh haddasana Muaz ibn Hisham haddasani Abi an Qatada ta'ani Ikrimah ta'ani Abdullah ibn Abbas anna rajulan ata an-nabiy sallallohu alayhi vasallam fa qala ya nabiyalloh inni shayxun kabirun alilun yashuqqu alayya al-qiyamu fa'murni bi laylatin la'allaha an yuwaffiqani fiha laylatul qadri. Qala alayka bis-sabi'a. Bir odam keldi, ya Rasululloh, men keksa kasal cholman dedi. Menga qiyomul layl qiyin. Ya'ni hali Ramazonni oxirgi kunligini hammasini qiyomul layl qilib chiqishlik og'ir menga. Shunga menga bir kechani buyuring, shoyat Alloh meni muvaffaq qilsa o'sha kechada Laylatul Qadrga. Bir tayinlab bering menga bir kechani aynan deyapti-da. Rasululloh 7-sini lozim tutdilar. Yana g'oliban Alloh taolo o'shanda muvaffaq qiladi. 7-chi, ya'ni 27-chi degani bu. Mashhurda bu, ya'ni chunki Rasululloh iltimisu hafil ashr al-awaxir deganlar, oxirgi kunlikda izlaylar deganlar. Hozir bu 7-chi deganda o'sha oxirgi 10 kunligining 7-sini nazarda tutilyapti, ya'ni o'shanda 27 bo'ladi. 664-chi hadis. Qala Abu Abdullah ibn Majah rahimahulloh haddasana Ali ibn Muhammad haddasana Waqi' an Sufyan an Khalid ibn al-Hazza an Abdullah ibn al-Harisi an Abdullah ibn al-Abbas qala kana lin'ali an-nabiy sallallohu alayhi vasallam qibalan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kavushlarining ikkita tizgini bor edi. Ya'ni haligi kavushni naqanga barmoqlar orasiga tiqiladigan, ushlab turadigan narsa bo'ladi-yu, pasti bilan yuqorisini bog'lab turadigan nima deydi uni? Bir qayishida o'shani kavushda, ya'ni o'zimizda hozirki, ya'ni tapichkalardagi shu nima orasiga kirib turadigan, barmoqlarning orasiga kirib turadigan narsasi, ya'ni. Shunaqa ikkita qibol deganligi zimom deyapti, ya'ni. Zimom, ya'ni shuni bog'lab turadigan bog'ichi bor edi. Masniyun shirokuhuma, ularning ipi ikkita edi. Bog'ichni ipi ikkitalik, ya'ni. Ikkitalik ip bitta bo'lib bog'lab turadi, ya'ni oyoq kiyimni pastini yuqorisiga bog'lab turadigan. Masniyun shirokuhuma degani shu iplari ikkita bog'ichlik oyoq kiyimlari bor, ikki bog'ichlik, ya'ni. Ha, hozir oldinda shu nahal shunaqa bo'lganda oldinda, ya'ni kavushlar shunaqa bo'lgan, ya'ni. Faqat endi oldin taxta bo'lgan. Taxtadan yoki teridan bo'lgan. Tepasiga ip bilan bog'lab qo'yishgan, ya'ni. Hop, 665-chi hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahulloh haddasana Affan akhbarana Hammadun an Ammar ibn Abi Ammar an Ibn Abbas anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kana yaxtubu ila jid'in. Bir xurmaning poyasiga suyanib xutba qiladilar. Minbar qilishlaridan oldin. Minbar qilganlaridan keyin, minbarga ko'chganlaridan keyin haligi xurmaning kundasi o'kishiga yig'iladi. Fa'atahu Rasululloh oldiga kelib, fahtadalahu bag'rlarga bosdilar. Fasakani jim bo'ldi. Qola aytlarki, "Valaulam ahtadinhu, uni agar bag'rimga bosmaganimda lahanna ila yawmil qiyama. Qiyomat kuniga qadar yig'lardi" dedilar. Boshqa rivoyatlarda keldi, ya'ni bu oldida zikrni yo'qotganligidan yig'lagan. Rasululloh uni turib xutba qiladilar, ya'ni. Ha, bu ham o'sha hadis ekan. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا حسن بن موسى حدثنا حماد بن سلمة عن عمار بن أبي عمار عن ابن عباس وثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخطب إلى جذع نخلة فلما اتخذ المنبر تحول إلى المنبر فحن الجذع حتى أتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحتضنه فسكن فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو لم أحتضنه لحن إلى يوم القيامة. 666-chi hadis. Qala al-Imam at-Tirmiziy rahimahulloh haddasana Abdulloh ibn Sa'id ibn al-Ashaj akhbarana Abu Khalid ibn al-Ahmad an Daud ibn Abi Hind an Ikrimah ta'ala ibn Abbas qala kana an-nabiy sallallohu alayhi wasallam yusalli fa ja'a Abu Jahl fa qala alam anhaka an hadha fa ansarafa an-nabiy sallallohu alayhi wasallam fa zabara. Rasululloh namoz o'qiyotganlarida Jibril kelib, Rasulullohga shunaqa deb ketdi, seni qaytarmagandim bunaqa qilishdan deb. Nima dedim? Abu Jahl Rasululloh keldi dedimmi? Jibril. Ha, Rasululloh namoz o'qiyotganlarida Abu Jahl kelib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qaytara ketdi. Ya'ni men seni bundan qaytarmagandim, deb namoz o'qishlaridan qaytarib keldi. Hop, haligi Iqro surasidagi oyat shunda tushganda, ya'ni abdan ida solla degan, ya'ni banda namoz o'qisa qaytaradiganini qarang, ya'ni shu haqida tushgan. Aroyatlari yanha abdan ida solla. Abdan deb, demak Alloh rasulining nazarida tikin shunda. Fansarafa an-nabiy sallallohu alayhi vasallam fazabarahu. Rasululloh ketdilar, u Rasulullohni haqoratladi. Faqala Abu Jahl aytdiki,
innaka la ta'lamu ma biha nadin aktharu minni. Sen bilasan, bu Makkada mendan da jamoati ko'p inson yo'q dedi. Nodi degani, ya'ni shu majlisi degani. Jamoati ya'ni ansori. Makkada mendan biha degani fil Makka ya'ni. Makkada mendan da ansori jamoati ko'p inson yo'q, majlisi ko'p inson yo'q dedi. Ya'ni mendan qochib qutula olmaysan deganda go'yoki bu bilan. Fa anzalallohu tabaaraka va taala shuni oyat tushirdi. Faliyat ona deya chaqirsin jamoatini. Sanad uzabaniya, biz zaboniyalarni chaqiramiz dedi. Ya'ni aslida bu zaboniyalar jahannamning haligi posbonlari. Alloh taolo uni dunyoda chaqirmaydi aslida, ya'ni jahannamda chaqiradi. Bu bilan Alloh taolo o'sha jamoati bilan jahannamda chaqirsin, jamoati unga foyda beramiz, deyapti-da, ya'ni go'yoki, ya'ni biz zaboniyalarni chaqiramiz, deyapti. Aslida Alloh xohlasa u zaboniyasiz ham o'zi halok qilardi Abu Jahl deyani. Lekin Alloh taolo o'sha dushmanlariga, kofirlarga qilgan muomalasiga qarasak, bu ularga yon berib muomala qiladi. Ularga yon berib muomala qiladi. Chunki Alloh taolo ularga teng kelib past ketadigan zot emas, ya'ni. O'zi shuni yo'q qilib yuborsa bo'ladi masalan. Lekin ularga yon berib muomala qiladi deganligimiz shu farishtani chaqiraman deydi. Yoki masalan o'zidan o'ziga o'xshagan bitta insonni unga bas keltirib Alloh taolo dushman qilib unga urushtiradi. Bu Allohning buyukligidan, ya'ni. U bilan past kelib yotmaydi, ya'ni. Alloh taolo. Shu zabarani qo'yilgan. Zabarani Abu Jahlda, ya'ni Rasulullohni haqoratladi. Haqoratladi, zabara degani, haqoratladi. Payg'ambarimiz Osmonlar. Unda Rasulullohni haqorat qilgan Abu Jahl gapiryapti, endi kelib. Kim bilasa men buni deganlar. Ehtimol edi. Alloh alam, ehtimol shu Rasulullohdir, ehtimol Abu Jahldir, ya'ni. Bunda hukm o'zgarmaydi, ya'ni Rasulullohni haqoratlasa ham, u Rasulullohni haqoratlasa ham. وقال ابن عباس والله لو دعا ناديا ابن عباس ديابت الله كي قسم اگر او مجلسني چاقرغاندا ايدي ديابت ابو جهل لا خازته زبانيت الله زبانيت الله نو اپ كيتكن بولارد ديابت يعني شو فرشتلار جهنمغا اپ كيتكن بولارد ديابت ده عذاب كي يعني 667 حديث قال الامام احمد رحمه الله حدثنا محمد بن جعفر حدثنا سعيد عن ايوب عن عبد الله بن شقيق عن ابن عباس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصيب من الرؤوس وهو صائم Rasululloh ro'zador holatda boshlardan boshlariga teginardilar degan. Ya'ni bu qubladan kinoya bu. O'pishlikdan, ya'ni. Ro'zador holatda o'pardilar degan. Ru'us deganda bosh nazarda tutilyapti, ya'ni yusibu minar ru'us degani boshga teginardilar ro'zador holatda. Bu nima? O'sha o'pishlikdan kinoya bo'lyapti, ya'ni. U yuzdan, peshonadan o'pish hech qanaqa ixtilof yo'qmi hozir? Labdan o'pishlik haqida gapirilyapti, ya'ni. Bunda ya'ni ro'zador odamning ro'zasi buzilmaydi. Buni Rasulullohga savol qilib bergan Umar roziyallohu anhu asida. Birinchi, ya Rasululloh, fa'altu amran aziman degan. Men katta ish qilib qo'ydim degan. Nima qilding deganlarida, qobbaltu imroati va ana soim degan. Ro'zada holatimda xotinimni o'pdim degan. Shunda Rasululloh aro'aytal mazmaza deganlar. Mazmazani ayt menga. Nima qilasan mazmaza qilsang deganlar. Ya'ni tahorat qilganda og'zingni cholasanmi deganlar, ya'ni ro'zada holda. Mazmaza qilaman degan. Shunda Rasululloh aytganlar, bu ham xuddi shu mazmazadek deganlar. Ya'ni og'izda qolgan suvning namligi ro'zani buzmaganidek, o'pganda ham og'izga kiradigan suvning namligi ro'zani buzmaydi deganlar, ya'ni. Buni inson o'sha chanqoqni qondirish maqsadida ichmaydi, ya'ni. Shunchaki og'ziga namlik kirishligi bu, ya'ni. Hop, Rasululloh ro'zador holda o'pardilar deb. Lekin Oysha onamiz roziyallohu anha buni zikr qilganlarda bir rivoyatda hozir Abu Abbosdan kelyapti ekan, ayyukum yamliku irbahu kama kana nafsuhu yamlikuha deganlar. Ya'ni lekin qaysilaring o'zining hojatiga molik Rasululloh deganlar. Ya'ni Rasululloh o'zlariga molik edilar. Bu ro'za boshqa narsaga aylanib ketmasligi, ya'ni qubla, ya'ni qubla boshqa narsaga aylanib ketmasligiga Rasululloh o'zlariga kafolat beraladilar, ya'ni. هذا حديث صحيح رجال هو رجال صحيح ومعنى يصيب من الرؤوس يعني كناية عن التقبيل وبشليكدن كناية 668 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا روح حدثنا زكريا بن إسحاق حدثنا عمرو بن دينار عن أن ابن عباس كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يباع التمر حتى يطعم تمرنا تا تعمك رجنجة سطل ميد نتعام قلنجنجة ya'ni bu narigi boshqa hadisda hatta yahmarro ay asfarro deb keladi, ya'ni yoki hatta yabduva salahuha buduvu salah bo'lmasdan turib xurmani sotilmaydi. Xurmo kelyapti hozir har qanaqa meva, ya'ni
har qanaqa mevani budu salahi ya'ni pishmasidan turib daraxtda turganda uni qizarganligi yoki sarg'ayganligidan oldin sotilmaydi g'ur meva holatida. Hop, endi yuqoridagi roza haqidagi hadisdan olingan taomni tuzini tatish joizligi. Masalan, siz oshpazsiz, ovqat tuzini ko'rib tuflab tashlayverasiz, yutmaysiz faqat ya'ni. Ovqat tuzini ko'rasiz, keyin tuflab tashlayverasiz. Yutsangiz to'g'ri, mumkin emas. Lekin endi tuflab tashlaganingizdan keyin og'izda qolgan maza rozani buzmaydi u ya'ni. Tuflab tashlagansan keyin. Xuddi shuningdek, masalan, bolangizga ovqat chaynab bersangiz ham bo'ladi. Chaynab-chaynab tuflab berasiz ya'ni. Yutmaysiz hech qaysisini. Chaynab chiqarib berasiz ya'ni. Pastda aytayapti mana yut'am yut'im bi kasri al-ayni va fathiha yut'am yut'im ikki xil rivoyat bor ekan. Fa bil kasri kasra bo'lsa ay yasiru samaruhu solihan lil akl degan. Mevasi yishga yaroqli bo'lishidan oldin degan. Fatha bo'lsa ay yukal yeydigan bo'lishidan oldin. Bir xil ma'nolar degan. O'sha bu duo solah degan. Hop, 669-chi hadis. قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا عفان حدثنا سليمان بن كثير أبو داود الواسطي قال سمعت ابن شهاب يحدث عن أبي سنان عن ابن عباس قال خطبنا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله بزيك خطبة قلب يعني رسول الله ديجان لك يعني مفهو قلب رسول الله دي ابتدى يعني رسول الله تسجن بولاد أصلا يعني نقول يكي برد إتراز جملة قلب رسول الله خطبنا فايل بولاد يعني فقال أتلركي يا أيها الناس كتب عليكم الحج حج فرض قلنا سيدنا جدلر قال فقام الأقرع ابن حابس ورنذن تردد أتكي في كل عام يا رسول الله هاي الم يا رسول الله تدري أقرع ابن حابس بو وزا أتكي بو مكة فتح بوجان يلر ده مسلمان بوجان كشلر ده بلر أقرع ابن حابس أيانة ابن حسن بوجان كشلر بلا هم بس إسلامي يعني كشلر ده يعني رسول الله بلر جي يستدان تويلر بيردلر حتى كي يعني shuning uchun qarasak boshqa biror sahobiy shu savolni bermadi chunki boshqa sahobalarda hammalarida u usul bor edi o'zi e'tiqod rasululloh sollallohu alayhi vasallam amr qilganlarida bu amr takrorda ifoda qilmaydi illat bo'lmasa takrorda ifoda qilmaydi illat bo'lmasa deganligi ya'ni sababi bo'lmasa sabab masalan namozni illati nima dedik quyosh chiqishdan oldin bomdod ko'tarilgandan keyin peshin ikki barobar bo'lsa asr botsa shom shafaqli qolsa xufton hammasi demak namoz vaqtlarining sababi nimaga bog'landi quyoshga bog'landi hop ro'zaning sababi nimaga bog'landi oyga ramazon oyi keldi ro'za tutaverasiz hajning sababi nima kaba hajning sababi kaba kaba takrorlanmas illat u turibdi joyida u bir chiqib bir yo'qolib bir chiqib bir yo'qolib turadigan quyoshga oyga o'xshagan narsa emas shuning uchun hajni illati turgan barqaror narsaligi uchun haj umrida bir marta farz bo'ladi hamma ibodatlar shunaqangi illatga bog'langanda sababga ya'ni sahobalar shuni tushunardi shuning uchun sahobalar bu kabaga qaraganda bilishdiki bu o'zgarmas illat bu muqarrar illat bu shuning uchun kaba ya'ni haj umrida bir martaligini sahobalar shundoq ham bilishgandi lekin Aqro ibn Habis bu kishi mana yangi musulmonni bunaqangi usullarni u kishi sahobalardek o'rganmagan bo'lganda ya'ni bunaqangi ma'nolarni shuning uchun u kishi so'rayapti boshqa sahobalar hech qaysi so'ramagan u kishi so'rayapti akulli amin ya rasululloh har yilmi ya rasululloh deyapti faqol aytdilarki lav qultuha la vajabat dedilar agar har yil desam vojib bo'lib qoladi har yil qilishlik valo vajabat agar vojib bo'lib qolsa lam ta'malu biha unga amal qilolmaysizlar av lam tastati'u an ta'malu biha yoki qodir bo'lolmaysizlar al hajju marratun dedilar haj bir marta bo'ladi faman zada fahuva tatovu kim ziyoda qilsa o'ziga nafl dedilar demak mana undan Qur'on sunnati iqrorlari muboh deb olinadi shuning uchun. Hozir Rasululloh demak bir marta vujublikda aytayaptilar, qolganiga shunchaki sukut qilyaptilar, ya'ni sukut qilganliklari qolgani shunchaki muboh yoki sunnat yoki nafl degan ma'nolarni bildiradi. 670-chi hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahulloh haddathana Usman ibn Muhammad qala Abdulloh ibn Ahmad va sami'tuhu ana minhu haddathana Jarirun an al-A'mash an Ja'far ibn Iyas an Sa'id ibn Jubayr an ibn Abbas qala sa'ala ahlu Makka an-Nabiy sallallohu alayhi wasallam an yaj'al lahum as-Safa dhahaban. Ahli Makkaliklar payg'ambarimizdan so'radi. Mo'jiza tariqasida so'ragan mushriklar buni. Safo tepaligini tog' tillaga aylantirib ber bizga deydi. Safo tog' bo'lgan tepalik shuni tillaga aylantirib berdi va an yunajjiyal jibala yunahhiyal jibala anhum fayazdariu va makka atrofidagi tog'lar bilan o'ralgan bo'lgan hozir yemirib yemirib ketyapti
ana shu tog'larni bizdan nariga surib bering, biz ziroat qilaylik dedi. Daryo yastariu degani ziroatda olingan, ya'ni ekin tekin qilaylik, shu tog'larni nariga jildirib bering. Faqilala Rasulullohga aytildiki shunda, ya'ni Alloh tarafidan, inshita an tastaniya bihim va inshita an tu'tiyahum allazi salu. Xohlasangiz ularga fursat bering, ya'ni bu so'rayotganni mo'jizasini bajarib beravermang. Xohlasangiz ularga bir fursat bering. Xohlasangiz ularga so'ragan narsalarini bering. Duo qiling xohlasangiz, beramiz so'raganlarni. Xohlasangiz ularga fursat bering. Lekin nimaga fursat bering deyapti? Chunki fa in kafaru uhliku kama ahlaktu man qablakum. Agar haligi mo'jiza kelsa, ya'ni sofotillarga aylansa, tog'lar nariga jilsa, agar endi ular bu mo'jizadan keyin ham kofir bo'lsa, ular halok bo'lish kerak. Chunki mo'jiza shunaqa narsa. Mo'jiza keldimi, agar iymon keltirmasa, yuravermaydi oldingidek. Halok bo'lish kerak. Xuddiki ulardan oldingilar halok bo'lgandek. Mana Musa alayhisalomning qavmi yoki boshqa hammasi mo'jiza kelsa, halok bo'lardi. Qolalar dedilar Rasululloh. La deganliklar, ya'ni so'ramayman ular so'ragan mo'jizalarni. Hozir ularga Rasululloh demak rahm qilyaptilar. Ular o'zi so'rab o'tirsa ham. So'ramayman deyaptilar. Bal astaniu bihim. Ularni men kutaman dedilar. Ya'ni u mo'jiza bilan iymon keltirishligi shart emas deganlar-da, kutaman. O'zlari iymon keltirsa keltirsin deganlar. Chunki hammasi halok bo'lib ketardi emas ular hozir. Fanzalallohu azza va jalla hadhihi al-aya, shuni Alloh taolo mana oyat tushirdi. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwalun. Biz mo'jizalarni jo'natishligimizdan bizni man qilgan narsa avvalgilar uni yolg'onga chiqarganligi. Ya'ni yolg'onga chiqarib halok bo'lganligi. Hozir Allohga ajablanarlik emas, bu qiyin emas, aziz emas, xohlagan narsasini qilib beraveradi aslida. Wa atayna samuda naqatan mubsiratan. Biz ochiq mo'jiza qilib Samudga tuyani bergandik-ku, ya'ni ularga kofir bo'ldi, halok qildi keyin Alloh taolo. O'shani ortidan ularni. Demak, ularga Alloh mo'jizani Makka ahliga so'raganini beravermaganligi, bu aslida Rasulullohning xijolatlik holiga solsa ham, ya'ni so'ragan mo'jizamizni qilib berolmayapti degan gap bo'ladi-da baribir kofirlarda. Lekin Alloh taolo ularga yoki Rasuli ularga rahm qilganligidan deb. 671 حديث قال الإمام أبو عبد الله بن ماجه رحمه الله حدثنا هناد بن السري حدثنا أبو بكر بن عياش عن عمرو بن ميمون عن أبي حاضر الأزدي عن ابن عباس قال قلت الإبل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرهم أن ينحروا البقرة رسول الله داوود تويلر كميكت سوي بيورشكن ده تويلر شنن كيكين رسول الله آدملرگه ماللرنى سويشكى بيوردلر مال ييلر ديگلر ده يعني بو يعني شونچكي voqeani zikr qilyapti, bunda bir hukm yo'q ya'ni. 672 hadis. Qala al-Imam Ahmad rahimahulloh, haddasana Yaqub va Sa'd qala haddasana Abi an ibn Ishaq qala va haddasani Muhammad ibn Talhat ibn Yazid ibn Rukanata an Ismoil ibn Ibrohim al-Shaybani an ibn Abbas qala. Amara Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biroj mil yahudiyyi va yahudiyya inda babi masjidi. Rasululloh masjidlarining eshigining oldida bir yahudiy erkak bilan bir yahudiyya ayolni rajm toshburon qilishga buyurdilar. Zino qilishganda, ya'ni qissasini o'tadi-ku mashhur ya'ni. Abdullohim salom bilan bo'lgan qissa ya'ni. Falamma wajada al-yahudiy yumassa al-hijara, yahudiy aliki hijor toshlarni tegayotganligini o'zida bir sezganda, aliki sohibasining oldiga turib, unga engashib o'zini himoya qila boshladi. Ya'ni engashib aliki sohibasini himoya qila boshladi toshlardan ya'ni. Sohibasi deganda aliki ayol degan. Mashhur qissa. Yaqiha massa al-hijara, toshni tegishligidan uni saqlay boshladi. Hatta qutila jami'an, ikkalasi ham o'lindi. O'ldirildi. Fakana mimma sana Allohu azza va jalla li rasulihi sallam fi tahqiqi zina minhuma. Mana bunda Alloh taolo rasuliga ularga zina hukmini ro'yobga chiqarishlikni yaratib bergandi. Ya'ni yahudlarga ham qo'llab bergandilar. Ya'ni zina hukmini tosh bilan qilishligini. Hada hadisun hasan. 673 حديث قال الإمام الترمذي رحمه الله حدثنا عبد بن حميد أخبرنا محمد بن الفضل أخبرنا ثابت بن يزيد عن هلال بن حباب عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تحشرون حفاة عراة غرلا معشرگا يغلاسزلر dediler يلان قيق يلان غج حتنا قلمگن حالدا غرلا degenlik يعني وندن تغرگندك فقالت امرأة شنو بر ايال ايتكي ايبصر او يرى بعضنا عورته بعضمز بعضمزنا عورتنى كورب يرام يا رسول الله dedi. وقال رسول الله يا فلانا dediler. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وكنده هر بر кишинин ўзини беҳожат қилайдиган чани бўлади dediler.
Bu yine Ayşe annemizdeki gen aslında yani. Hazır bir de fakat meçhul kılıp kildirilerdi. Raviyen. Hada hadisul hasenun sahihun ve kadir uya min gayri vajh an İbn Abbas radıyallahu anh. Kala Ebu Abdurrahman ve hadisul hasenun. 674 hadis. Kala İmam Ahmet rahimahullah haddesene Yakub haddesene Abi an İbn İshak haddesene Sevr ibn Yazid an İkrimete an İbn Abbas kala. Meşe ma'ahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Baqi'il Gharqat. Resulullah Baqi'il Gharqat joyiga qarab sahobalar bilan yurib bordilar. Summa vajjahahum ularni jo'natib yubordilar. Va qol aytlarki intaliqu ala ismillah. Allohning ismi bilan yo'lga chiqinglar dedilar. Va qola Allohumma a'inhum ularga madad ber dedilar. Ya'ni an-nafar allazina vajjahahum ila Ka'b ibn al-Ashraf. Bu Rasululloh Ka'b ibn al-Ashrafga jo'natgan kishilar edi. Ka'b ibn al-Ashraf kofir bo'ldi-yu, ya'ni uni boshini tutib kelish kerak edi. O'shanga jo'natgan dedilar ularga. Yani. 675 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثني عبد الجبار بن محمد يعني الخطابي حدثنا عبيد الله بن عمر عن عبد الكريم عن إكرمة عن ابن عباس أن رجلا خرج فتبعه رجلا بر آدم يلغى çıktı onun ardından iki de adam ingir geçti ورجل يتلوهما وبر آدم o ikilerinin arkasından yürüdü demek ki hazbirde tut kişi var odam ketyapti, orqasidan ikkitasi tushdi, uni orqasidan yana bir kishi tushdi. Yatluhuma degan. Yaqulu irji'a. U haligi orqadagi odam uchinchi tushdi-yu haligi. Uchinchi tushgan odam. U ikkita odamga qarab qaytinglar, qaytinglar dedi. Qala faraja'a. U ikkita odam qaytdi. Qala faqala la. Haligiga aytdiki, inna hadaini shaytonani. Mana bu ikkalasi shaytondir dedi. Haligi ikkita qaytgan odamni aytyapti-da haligi. Mana bu ikkalasi shayton deyapti. Va inni lam azal bihima hatta radattuhuma. Men ularni shu o'z holiga qo'ymay qaytardim dedi. Fa endi bularda shayton deganligi ehtimol haqiqiy shayton jin suratidagi inson bo'lgandir ya'ni. Ularni qaytardi hozir. Jinni orqasidan ketyapsan, qayt deganda ya'ni. Hop, endi yoki bo'lmasam bu yerda hozir safar hukmida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ar-rokib shaytonun deganlar. Ar-rokiban shaytonani deganlar. Bitta odam bir o'zi safarga chiqsa shayton deganlar. Ikkita safarga chiqsa ikkalasi ham shayton deganlar. Uchta yoki to'rtta bo'lsa ana ular shayton emas deganlar. Ya'ni insonni shaytonga nisbatini berganlar, sababi shaytondek vasvas bo'ladi bu inson degani. Shaytonlab qoladi kerak bo'lsa degani. Bunga hadisda Rasululloh "Law ya'lamuna ma fil wahdati ma a'lam ma sara rakibun bi laylin wahdaha" deganlar ya'ni. Agar men yolg'izlikda nimalar borligini bilganimdek sizlar ham bilganlaringda edi biror kishi yolg'iz o'zi yurmagan bo'lardi deganlar safar qilib ya'ni yolg'iz o'zi yurmagan bo'lardi bu safar endi hozir qanaqa safarga oldin sahroda bo'lgan safar katta bepoyon cho'lda bir inson o'zi ketavergan yoki ikkita inson o'zi ketavergan Rasululloh aytganlar ekan shu bir inson katta bepoyon cho'lga tushib olib o'zi yurdimi shayton u deganlar shaytonlaydi ya'ni jin shaytonlar u bilan o'ynaydi shaytonlatadi uni va vasvas qilishligiga shaytonlarni qulay bo'ladi bu. Hop, ikkita kishi bo'lsa ham shunaqa deganlar. Hozir bu qaytarganligi shuning uchun qaytardi bu. Qaytdi degani. U ikki kishi orqasidan yurma, shayton bo'lar deyapti-da. Rasululloh aytganlar, bu ikkita kishi yursa u shayton deyapti ya'ni. Fa ida atayta an-nabiy sallallohu alayhi vasallam. Agar Rasululloh to'liga borsang, faqrihu sallam, u kishiga menga salom ayt dedi. Va alimhu u kishiga bildirgin, anna fi jam'i sadaqatina. Biz sadaqalarimizni jamlashtamiz. Ya'ni sadaqalarni yig'yapmiz, zakotlarni. ولو كانت تصلح له لارسلنا بها اليه اگر رسول الله کیم صدقه یراسا او کیشیگه هم شو صدقهدان جوناتامیز یعنی اگر اوسالر قال فنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذاك عن الخلوه انا شبهتدن کی رسول الله خلوتدن قایتاردلار یوقاردی کی دقه یعنی اوشا بیتتا کیشی اوزی بیر اوزی سفر قیلیشلیگیدن یکی ایکتا آدم ایکتا اوزی سفر قیلیشلیگیدن اوناقنگه حاضر ایتیتگنیمیز بی پایان صحرادا حاضر کوندا بو دیگرلیک یوق بو حاضر کوندا یعنی مثلا یولدا مثلا سفر قیلیاپسیز مثلا عمومی بیر vositalarda haligi avtobusdami mikrobusdami ketayotgan bo'lsangiz bir gala odam bilan ketyapsiz ya'ni hozir masalan yoki samolyotda ketsangiz ham bir gala odam bilan ketyapsiz bir o'zingiz bitta mashinada safar qilsangiz ham yo'llarda o'tib qaytayotgan ko'p bu yerda yani. Bir o'zingiz qilishligingiz hozirgi kunda yani, nodir holat bir o'zi safar qilishlik odam buni ikki xil foydasi bor o'zini dunyoviy va diniy foydasi bor inson o'ziga dunyoviy foydasi odam yo'lda har balo qazo bo'lishligi mumkin hech kim sizga yordam beradigan odam topilmay qoladi yolg'iz bo'lsangiz diniy foydasi yuqoridagidek yolg'izlikda shayton vasvasasi ko'proq bo'ladi shuning uchun yolg'iz yotishdan ham qaytarganlar yani odam bir o'zi bitta joyda yolg'iz yotib olishligidan
bitta xonada ikkisi yotishligi kerak. 672-76 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا محمد بن جعفر وروح المعنى قال حدثنا عوف عن زرارة بن أوفى عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان ليلة أسري بي وأسبحت بمكة فزعت بأمري رسول الله يقول من إسرائيل قلب كتلنجان كيشاسي كيكين شكونين تونغي دا يوك مكة دا تونغي أطردم شو إشمدن قرختم يقول وبلدم كي أدملر من يولانجا چخراد شام بيدي هش كم يعني فقعد معتزلا حزينا بر جيدا رسول الله معزوم بولب اوتردل چيتلان فمر عدو الله ابو جهل الله دشمنه بو ابو جهل اوتوب قالدلار فجاء حتى جلس اليه كلب رسول الله تعالىغا اوتردده فقال له كالمستهزي رسول الله كبر مزحره قيغنداي قليب айтты هل كان من شيء بر نرسه بولدي مو خفسان دگنده يعني رسول الله كقرب فقال رسول الله حدثلار قال ما هو نما بولدي ديدي قال انه اوسي بي الليله شو كيچه من اسرائيل قاب كتلدي ديدلار قال الى اين خيرك قتلت دي قال الى بيت المقدس لا بيت المقدس قال قتلت قال ثم اصبحت بين ظهرانينا شو تونغده yok bizning ichimizga kelib tong otirding mi yani yani hozir makkadan shomga borib qaytib kelib yana biz ichimizda tongda o'tiribsan biz rasululloh ha dedilar o'zi rasululloh shundan qo'rqib o'tirgandilar to'g'rimi yolg'onga chiqarishlikdan lekin mana bu rasululloh ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk deganini ado qilganliklari mana shu nozil qilingan narsani yetkazadilar qo'rqsalar ham uyalsalar ham shular hozir yolg'onga chiqaradi degan xavf bo'lsa ham yoki mana eng mazhara qiluvchi odam kelib u kishidan so'rasa hozir boshqasiga aytay desalar bo'lardiyu shunga aytmay baribir yolg'onga chiqaradi bu lekin birinchi shundan boshlayaptilar mana shunga aytyaptilar falam yuri annahu yukazibu bu abu jahl rasulullohni yolg'onga chiqarayotgandek qilib ko'rsatmadi o'zini ya'ni ishongandek qilib ko'rsatdida mazharalab o'zini go'yoki nima uchun ishongandek qilib ko'rsatdi o'zini maqofata an yajhadahul hadisa idha da'a qawmahu ilayhi qo'rqdiki Abu Jahl qavmini chaqirib kelsa Rasulullohning oldiga shu aytgan gaplaridan tan olishliklaridan qo'rqdi ya'ni bu hozir degan menga aytyapti borib Baytul Maqdisga kelib Makkada tong ottirdim endi shu gapi uchun hozir Rasulullohning og'zidan chiqqanligini olib shu gapdi qolgan haligi mushriklarga rasulullohni yolg'onchiligini isbotlayman deb o'ylagan mana qaranglar aql farosatlaring bo'lsa men aytardimu bu jinni bu miyasi aynib qolgan buni mana qaranglar bir kechada bu baytul maqdisga borib makkaga qaytib keldim deyapti deb odamlarga ishontirmoqchi bo'lganda shuning uchun qo'rqdiki rasulullohga hozir yolg'on aytyapsan desa rasululloh o'yladiki u tongoradi borib keldim degan gapidan shuning uchun shu joyida to'xtab tur dedida qavmni yetalab keldi borib kelinglar mana qaranglar dedi hola aroyta in da'utu qomak menga aytgin qavming chaqirib kelsam dedi ularga ham aytib berasanmi menga aytib bergan gaplaringni rasululloh ha dedilar faqala hayya ma'ashara madi ka'b ey mana ka'bni ey qabilasi kelinglar dedi hola fantafazat ilayhi al-majlis butun majlislar yig'ilib keldi rasulullohni oldiga vaja'u hatta jalasu ilayhi kelib ular oldilarida o'tirishdi hola haddis qavmaki bima haddasani abu jahl aytdi qavmingga ham aytib ber menga aytgan gaplaringni dedi faqol rasululloh aytdilar inni usriya bi al-layla shu kecha meni isroga olib ketilindi dedilar qolu ila ayn qayerga deyishdi qultu ila baytil maqdis dedilar qolu thumma asbahta bayna zahronayna ichimizga kelib yana tongda paydo bo'ldingmi qola ha dedilar qola famin bayni musaffiqin va min bayni vadi'in yadahu ala ra'si kimdir chapak chogan mazharalabda kimdir qo'lini boshiga qo'ygan ya'ni haqiqatda bu jinni bo'lib qolibdi debdi ya'ni mutaajjiban lil kazibi zaam o'zlaricha da'vo qilgan kizibga ya'ni u kizibni da'vo qilyapti deb o'yladida rasululloh yani. shu masjidni bizga sifatlab bera olasanmi deyishdi baytul maqdisni ya'ni ofil qavmi man qad safara ila zalikal balad chunki mushriklar ichida o'sha shaharga safar qilganlar bor edida baytul maqdisni ko'rib kelganlar ya'ni va masjidni ko'rganlar bor edi shunda rasululloh salam aytdilar fadahabtu an'at men sifatlab ketdim baytul maqdis famaziltu an'at sifatlavordim hatto iltabasa alayya ba'dun na'at ba'zi sifatlari menga shu chigal bo'lib qoldi ya'ni yodimdan ko'tarilib qoldi ba'zi sifatlari faji'a bil masjidi va ana anzuru men shu ko'rib turgan holatimga keltirildi masjid ko'z oldimga ya'ni rasulullohni ko'z oldilariga keltirildi hatto wudi'a duna dari iqolin aw uqayl iqol yoki uqaylning hovlisining oldiga qo'yilgandek bo'ldi go'yoki ya'ni suratida masjidni rasulullohga ko'rsatildi fana'attuhu va ana anzuru ilayhi haligi masjidga qarab turib ularga shunday sifatlar berdi masjid deyaptilar
قال وكان مع هذا نعت لم احفظه هذا النبوسه تيابتدا راوي شو bilan birga hozir hadisda sifatlar ham kelgan edi men ismimda qolmadi deyapti ibn Abbos ya'ni rasululloh sifatlar ham bergandilar falondagi deb men ismimda qolmadi deyapti qala fa qala al qawm shunda mushriklar aytdiki amma na'tu fa wallahi laqad asab deyishdi sifatni haqiqatda to'g'ri topdi deyishdi ya'ni lekin ishonishmadi shunga ham baribir yuqoridagi fa matun al ayat wa nadhuru an qawmin la yu'minun degandek قال الإمام النسائي في التفسير أخبرنا محمد بن عبد العالى في حديثه عن معتمر بن سليمان قال سمعت عوفا عن زرارة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان آية أسري بي ثم أصبحت مكة قال فزعت بأمري هم شو حديث وعرفت أن الناس مكذبي قال فقعدت معتزلا حزينا فمر بي عدو الله أبو جهل فجاء حتى جلس إليه فقال له كالمستهزئ هل كان من شيء قال نعم قال ما هو قال إني أسرى بي الليلة قال إلى أين قال إلى بيت المقدس قال ثم أسبحت بين أسفلنا قال نعم قال فلم يريه أنه يكذبه فخافت أن يجحد الحديث إن دعا له قومه قال إن دعوت إليك قومك أتحدثهم قال نعم فقال أبو جهل معشر بني كعب بن لؤي هلما تعالوا ديان فتنفذت المجالس مجلس لأبشك خرب كيلده فجاءوا حتى جلسوا إليهما قال حدث قومك ما حدثتني قال رسول الله إني أسرى بي الليلة قالوا إلى أين قال إلى بيت المقدس قال قالوا ثم أسبحت بين أسفلنا قال نعم قال فمن بين مصدق إذا مصدق ركبت كم بير تصدق هذا أصله وش مصفق ده أصله شونك إذا أكثر إنسانlar مكذب بجنده تصدق لما يعني ومن بين واضع يده على رأسه مستعجبا للكذب قال وفي القوم من سافر إلى ذلك البلد ورأى المسجد قال قالوا هل تستطيع أن تنعت لنا المسجد فقال السلام فذهبت أنعت لهم فما زلت أنعت حتى التبس علي بعض النعت قال فجيء بالمسجد حتى وضع قال فنعت المسجد وأنا أنزل إليه قال وقد كان مع هذا حديث فنسيته أيضا ديبت يعني راوي برد يعني من أنت قيدهم ديبت قال القوم أما النعت فقد أصاب ديشت يعني قال الإمام أحمد رحمه الله تزيد مش جدنش حديث حدثنا سليمان بن داود حدثنا هشام يعني الدستوائي عن أيوب عن إكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تفتخروا بأبائكم الذين ماتوا في الجاهلية جاهلية وبكت كان أطبوا بولارين من فخر لن ميلر مثل اللي لقى أخشى فراون لن بلن فخر لن ميلر شادي يعني أطبوا بواسب سيما يلي بفراون ده يعني بعده الله فوالذي نفسي بيده نفس قلد بولغان ذاتك قسمك لما يدهده الجعل بمنخريه خير من أبائكم الذين ماتوا في الجاهلية نفس قلد بولغان ذاتك قسمك سيزلد جاهليات تولبكتكين آتبا بولارندن أخلت قنغز تمشوغ بلن دمالات ايدكين أخلت يم يخشراق ديگن جعل قنغز لرده شده بر قنغز بولده قنغز ده gungni dumalatib dumaloq qilib uy yasaydi o'ziga gungdan axlatdan ana shu qo'ng'izni jual deyiladi yudahdihu degani dumalataydigan degani yudahrijuhu degani ya'ni shu qo'ng'iz dumalataydigan narsasi yana tumshug'i bilan bunaqa qilib dumalatadiyu minxara degani axlatda ya'ni ota bobolaringdan yaxshi o'sha ham deyaptilar ya'ni molni tezagi ya'ni o'sha kofir ota bobolaringdanda ya'ni go'yoki bir hozir ularni ota bobolarini shu tezakka o'xshatyaptilar endi kimiki shunaqangi tezak bo'lgan ota bobosini xabarini yetalab yursa uni o'sha qo'ng'izga o'xshatyaptilar gungi qo'ng'iziga o'sha axlat terib yuradiganda ya'ni haqiqatda shundayda u gungi qo'ng'izdek axlat terib yurgan odam bo'ladi u rasululloh maqtamaganlarda uni shijoatdan ko'rsatib qo'yganlar ana nabiylar kazib ana ibn abdul muttolib uni faxrlan ota bobo bilan faxrlanmaganlar o'zlarini shijoatini kofirlarga ota bobosini shijoati bilan ko'rsatib berganlar ya'ni ota bobomiz mana shunaqangi shijoatli odam edi bilasizlar shuning uchun biz ham o'shaning farzandlarimiz deb ko'rsatib berganlar yoki salomat ibn akva ham ana ibn akva xuzha va ana ibn akva deb kamondan otardiyu haligi uronning yillar qissasida tuyalarni olib qochishganda ular ya'ni ota bobosi bilan faxrlanmagan o'zini shijoatini ularga ko'rsatib qo'yganda ular lekin ota bobosini kimligini bilganligi uchun o'sha ota bobosida ko'rsatib bergan shijoatini ya'ni 678 حديث قال الإمام أحمد رحمه الله حدثنا محمد بن بكر حدثنا ابن جريج أخبرنا إكرمة بن خالد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال إنما نهى رسول الله عن الثوب المصمت حريرا رسول الله صلى الله عليه وسلم طول بك بولغان كيمدن قيتر ثوب المصمت يعني طول لغة حما جاية
ipek bo'lgan kiyimdan qaytardilar. Ya'ni bu bilan istisno qilmoqchi, ipek oralagan kiyimlar bo'lsa joiz. Ipek oralagan, lekin hamma joyi ipekdan tikilgan kiyim bo'lsa, u harom deyildi. Xo'p, shu bitta ham o'qiyamiz. حديث هو خير قال 699 حديث قال الامام احمد رحمه الله حدثنا روح بن عباده حدثنا زكريا حدثنا عمرو بن دينار عن اكرمه تعالى عباس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يقت في الخمر حدا رسول صلى الله عليه وسلم خمرده bir hadni belgilemediler yani aniq qilib shuning uchun ham bu 40 darda urardilar rasululloh umar keyin 80 darda urdi degan gaplar chiqdi-yu agarda bu bir aniq bir had bo'lganda Umar uni o'zgartirmagan bo'lardi-da. Bu hozir shuning uchun ko'p ulamolar buni ta'zir degan. Had emas. Hadlar chunki o'zgarmaydi. Qol ibn Abbas shariba rajulun fasakira. Bu odam bir mast qiluvchi ichimlik ichdi-da mast bo'lib qoldi. Faluqiya yamilu fi fajjin. Yo'lda uchratib qolindi, hali qiyshayib bir yo'lda yurgandi. Fajjin degan tozalik degan. Yamilu qiyshayib yurgandi. Fantuliqa bihi ila nabiy sallallohu alayhi vasallam. Uni payg'ambarimiz oldiga olib ketilindi. Ichibdi mana deb ichganda. قال فلما حاز بدار عباس عباسning hovusini oldiga kelganda hali odam olib ketilmayapti-yu infalata qochib ketdi. Rasululloh oldiga olib ketayotganlarini bilib qolganda Abbos uning oldiga kelib qochib ketdi. Fada qala ala Abbas faltazamuhu min wara'i. Abbosni oldiga kirib orqasidan quchoqlab oldi Abbos. Qutqar meni deganda olib ketyapti degan. Fada karu zalika li nabiy sallallohu alayhi vasallam. Odamlar shu Rasulullohga zikr qilishdi. Ushlab kelayotdik Abbosiga qochib kirib ketdi degan. Fada hayka kuldilar Rasululloh. Va qala qad fa'alaha shunday qildimi deganlar. Ha, bu taajjub ya'ni qad fa'alaha deganliklari. Boshqa rivoyatlarda afa'alaha degan shuning uchun. Ya'ni shunday qildimi deganlar. Summa lam ya'murhum fihi bi shay'in. Keyin sahobalariga u haqida biror bir narsaga buyurmadilar. Ya'ni olib chiqinglar, ushlanglar, uramiz deb boshqa yerga buyurmadilar. Demak, go'yoki afv qildilarmi? Demak, bilinyaptiki, bu had emas. Had bo'lgan afv qilmasdilar. Atash fi haddi min hududillah deb Usomaga qancha gapirdilar o'zlari. Mazlumiyani qo'lini qirqishda. Qolganlar qirqmaylik deganda haddi kechirmadilar. Bu ta'zir bu shuning uchun. Shuning uchun sahobalar aytishadi, uni ilingan narsa bilan urardik deyishgan. Tapishga otardik unga, qamchi ham otardik degan, qurbon chubi bilan ham urardik, nima bilan bo'lsa urardik. Bu ta'zir bo'lgan ya'ni. Hop, bu Abbos oldiga qochib kirganligi bilgan Abbos Rasulullohga haddi sig'ishi, Rasulullohga oldiga borib himoya taraf qilishligini bilgan. Keyin endi Rasululloh baribir shu ta'zirni ham nimaga kechirib yubordilar? Baribir ta'zirni berardilar u Rasululloh. Ta'zirni kechirganliklarining sababi birinchidan bu odamni hozir aroq ichganligini aynan bilinmayapti. Yo'lda qiyshayib yurganligi uchun ichding deb tuhmat qilinyapti hozir unga. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir bu yerda aniq bir kishi shahodat bilan uni ichayotganligiga bayonot bermaganligi uchun yoki o'zi iqror bo'lmaganligi uchun Rasululloh hozir uni afv qilyaptilar. Bu odam unga guvohlik bermayapti ichdi deb. Shunchaki uni mast holatda ko'rilyapti ya'ni. Rasululloh ko'tarilgancha afv qilgan. Uni ko'tarildi-da bu yerda. Rasululloh kelmadi-ku. Xabar keldi-da. Xabar keldi. Rasulullohga xabar keldi. Hozir Rasulullohga xabar keldi deganligi bu o'sha had bo'lib yetib keldi degani. Allohu akbar.